Hammaga assalomu alaykum yurtdoshlar, hurmatli kanallarimiz kuzatuvchilari, hurmatli mijozlar. Yurtdoshlar, Al-Xorazmiy ko'chada 3 xonali kvartiramiz sotuvga chiqdi. Bilasizlar, Urganch shahar Qoq markazi. Gaz, suv, svetdan, transportlardan muammosi yo'q do'stlar. 4-etajda 3 xonali. Korobka holatda olib, Euro ta'mirdan chiqargan, ayrim bir yaxshi sabablarga ko'ra sotuvga chiqdi do'stlar. Yo'lning ustida orientirimiz endi bu yerda yana bir klinika bor, Alfametmi? Shundan keyingi domda girish kodi bor. Shunda aylanamiz, chapga 4-etajda, 1-podyezdda do'stlar. Like'larni bosib beringlar. Yetdik, danışib chiqamiz do'stlar. Mening do'stlar, kvartiramizga yetib keldik. Bismillahirrohmanirrohim. Aytib o'tganimizdek, yarki narsa, remont 100% tayyor holatda girib kelib, bismillah deb yashab ketiladigan joy. Eshiklarimizga ham e'tibor beringlar do'stlar, remontini ham e'tibor berib, vнимательно tushunib ko'ringlar. Girgandan chap tomonda rakovina joyimiz, bu yerda prixожий mebel joyimiz do'stlar. Ko'rishingiz mumkin. Patologlar ham e'tibor beringlar, ajoyib ishlangan. Bu tomonda yana kuxnyasi, verandasi qo'shib berilgan. Ko'rasizlar hozir, inshaalloh bu yerda zalimiz, bu tomonda spalniyalarimiz, в общем, sanuzellar bu yerda разделный, отдельный, смешон emas. Patologlar ham ajoyib lyustralarni taqib qo'yibdi do'stlar. Gap yo'q. Tak, bir yandan boshlayveramiz. Eshiklarni eshik koronalar bilan ajoyib hozirgi zamonaviy brend eshiklardan qo'yilgan. Gelib guvohi bo'lasizlar inshaalloh. Maqtag'animizcha bor, remontidan akkuratni chiqqan. Hozirgi zamon talabina javob beradi do'stlar. Bu yerda konturli kotelimiz santexnik ishlar qilingan. Endi bu oshxonamiz. Gaz o'chirishda shu yerda ekan. Bu yerda yana aytib o'tganimizdek veranda, xohlasangizlar bu yerni detskiy komnata qilsangizlar bo'ladi do'stlar. Aynalarimiz akvaplastik ramadan. Lyustralar ham qaranglar. Ajoyibundan tanlab osganlar. Ikkili eshik turibdi yana. Aynalı, yine neoklasik uslubda ajoyib eshiklar. Bu yerda zalimiz do'stlar. Zalam gengilikine gap yo'q. Zalda mana lyustrasini e'tibor beringlar. Bir o'tirib mehmonlar bilan dam oladigan keng zalli kvartira do'stlar. Aboylarimiz atachenta aboylar, patologlar ham ishlangan galogenlar bilan yarki narsa. Tak, bu tomonda yana sanuzellar разделный deb aytib o'tdik. Hojatxonamiz. Приятный remont qilingan. Montazlar, kafellar ham dopatalka, korplar, отдельный santexnik ishlar uchun veytishga umuman gap yo'q do'stlar. Kenglikni hojatxonasi отдельный. Bu tomonda yana sanuzel bo'ladi. Sanuzelimiz ham katta tushgan. Dopatalka kafellar urilgan. Yuvishxonamizda vannasi bor. Ko'rib turganingizdek, smesителlar taqilgan isitish tizimine ega veytishga bor. Bu tomonda spalnimiz kvadratli tushgan. Yana do'stlar, ko'chani ko'rsatib o'tamiz. Yo'lning ustida Al-Xorazmiy ko'cha do'stlar. Shaharning Qoq markazida yurtdoshlar. Gelib inshaalloh mulk egasi bilan savdolashib olaverasizlar. Spalnimiz bo'ladi. Do'stlar, laminatlarni aytib o'tmoqmiz. Ajoyibundan rossiyskisimdan döşelgan. Cheshivkam edi. Stiklar ham bilinmaydi do'stlar. Shuningdek, chotki равнитель döşelib, под уровень istashga qilinib, bu detskiy komnatamiz ham keng tushgan. Lyustralarni e'tibor beringlar, yaqindan ko'rsatib o'tamiz. Ne do'stlar? Yo'lning ustida, shaharning Qoq markazida gaz, suv, svet muammosi yo'q. Prямо mulk egadan telefon qilinglar, bog'laymiz. Savdolashib olaverasizlar. Kimki o'z ko'chmas mulkini sotib qo'yacak bo'lsa, bemalol tartibli murojaat qilinglar, sotishda yordam beramiz. Kanalimizda podpisatsiya qilib qo'yinglar, kolokolchik tugmachasini bosib qo'yinglar. Danishib boraverasizlar videolarimiz bilan. Salomat bo'ling. Narxini, kvadrat metrini ekranda yozib qoldiramiz. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr. Omon bo'ling yurtdoshlar.